Men adabiyot va she'riyatga qiziqaman. Yoshlik chog'larimdan buyon ko'plab she'rlar yozaman. Qolaversa, xalqaro tanlovlarda ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallab kelmoqdaman. O'zimni baxtli, ijodkor o'zbek qiziman deb baralla ayta olaman. Bugungi kungacha Turkiya, Hindiston, Ozarbayjon, AQSh, qolaversa, bir qancha chet el nashriyotlarida o'z ijodimni o'rin olganligi men uchun cheksiz faxr, iftixor nishonasidir. Men sizlarga ishonaman, farzandlarim. Yurtboshimning bu so'zlari yuksak ishonch. Misli qalbim chechaklar, niyatlarim porloq kunlar, biz yoshlarga bag'ringni och. Men prezidentim bilan faxrlanaman. Men Termiz iqtisodiyot va servis universiteti axborot tizimlari va texnologiyalari yo'nalishida tahsil olaman. Yurtimizda 1 million dasturchi loyihasi doirasida yoshlarga IT sohasini o'rganish uchun katta imkoniyatlar yaratildi. Men ham bu imkoniyatdan foydalanib, bugun IT sohasini o'rganyapman. Buning uchun prezidentimizga o'z minnatdorligimni bildiraman. Я люблю петь песни про свою родину, и благодаря инициативе президента мы можем участвовать во всех конкурсах, считая всемирные. И благодаря этому я также участвовала во всех конкурсах, как городские, областные и республиканские. И благодаря этому я занимаю первые, вторые и третьи места. Я очень благодарна нашему президенту Шавкату Мирзиёеву за такое поощрение, поддержку на сторону молодежи. Men iqtisodiyot ta'lim yo'nalishi talabasiman va men ishonch bilan ayta olamanki, muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan endilikda bizning iqtisod va tadbirkorlikni rivojlantirishga hissa qo'sha oladigan biznes rejalarimizni amalda ko'rsata olamiz. Va bizda bularni amalga oshirish uchun barcha sharoitlar bor. Biz bularning barchasi uchun muhtaram prezidentimizdan minnatdormiz. Men Termiz iqtisodiyot va servis universiteti pedagogika kafedrasi o'qituvchisiman. Muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan nodavlat oliy ta'lim muassasalarining tashkil etilishi biz yosh o'qituvchilar uchun muvaffaqiyat kaliti bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Xususan, oliy ta'lim muassasalarining ko'payishi biz yoshlarning oylik maoshimizning yuqori bo'lishi, ilmiy ish qilishimiz uchun shart-sharoitlarning yanada kengligi biz uchun quvonarli holat. Biz bu sharoitlarni yaratib bergan prezidentimizdan minnatdormiz va Prezidentimiz bilan faxrlanamiz.